Alloh, ushbu qo'l ko'tarib duo qilayotgan azizlarni o'zingdan so'raydigan so'rovlari bor, undan afzalini bergin. Tilaydigan tilaklari bor, undan yaxshisini bergin. Qilmoqchi bo'lgan duolari bor, undan a'losini bergin. Hamma ishlarni o'ngidan kelishini, xayr baraka bo'lishini nasib etgin. Alloh, o'zingdan yolborib so'raymiz, el yurtni tinch omon qilgin, aziz vatanimizni jannat makon qilgin, xalqimizni o'zingni roziligini topadigan xalqlardan bo'lishini nasib etgin. Barchalarimizni iymonda, islomda sobit qadam qilgin, o'zingni hidoyatingdan ayirmagin. Yanagi ramazonlarga sog' salomat, tinch omon kelib, bundan ham afzal va ziyoda tarzda ibodatlaringda qoyim bo'lishimizda o'zing sababchi bo'lgin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.